tetrametilen, yoki pentametilen, geksametilen deyish ham mumkin. Va u mixil polimetilen deyish mumkin. Yaratgan narsa keyin mana nimalarda, testlarda, savollarda mana bu uglevodlardan qo'ymaydi ba'zan. Sizga mana bu moddani beradi mana. Shu moddaga nimadir masalan brom qo'shilganda, deylik, qaysi mahsulot chiqadi? Mana shu tuzilish. U tepalik ko'rsatib turibdi. Va siz keyin nima qilasiz? Singan qo'llariga, burchaklarga uglevod qo'yasiz. To'rga yetmagan valentligini vodorod bilan to'ldirasiz va mana tuzilish paydo bo'ladi. Yaqinda bitta o'quvchi so'radi, mana tuzilish esimda qoldi. Mana bu modda qaysi deb so'radi menda, mana qarang. Oxirgi yillarda, mana oxirgi 3 yilda mana shunaqa o'kidi. Bu ham masalan nima emas, qiyin narsa emas, mana har bitta deylik singan burchaklarda uglerodni qo'yib chiqing. Mana bu nechta qo'l bergan hozir? Mana bu. Bitta, demak 3 ta bo'ladi, 3 ta edi. Bu ham bitta bergan. Bu CH. Bu CH bo'ladi. Endi bu nima degani, fazoda qarang. Mana bu CH ni yozaman. Mana o'rtadagi CH. Qo'lida 2 ta polimetilmi? Bittasini to'g'ri chiziqqa beradi, bittasini vertikal qilib tushiradi. Va keyingi qo'lda nima deb berilgan? Elastikka berilgan. Buni nomi izopropil amin. İzopropil amin. Nima uchun izopropil amin? Esizda bo'lsa, mana bu tuzilish izopropil radikal. İzopropil radikaliga amin grup, NH2 grup, amin grup bo'lgan izopropil amin deydi. Yoki buni masalan 2 amino propan desa bo'ladi mana uzun zanjir. Masalan, amino grupga yaqin tomondan bir yoqdan ketsa ham, ikkinchi yo'ldan amino bu yoqdan ketsa ham, ikkinchi yo'l uchun buni amino gruplarning metilishini alishtirib, 2 amino propan bo'lib qoladi masalan. İzopropil amin. Yoki ba'zi paytlarda nima tuzilish ko'ramiz, qarang. Bu qaysi modda deydi? Bu modda nomlang deydi. Va o'sha paytda siz buni misol uchun nima ekan deb mana hayron bo'lib qoling ekzamenda mana hamma qo'liga uglerod berib ko'ring deb mana. Va vodoroddan to'rt deb chiqamiz, qarang. Vodorod bilan. Bu bitta qo'l CH3, bu nima? CH2. Bu nima? CH2. Bu ham yo'qolib qolgan CH2 bu. CH2, CH3. Ammo nima bu? Bu yo'q bir zanjirli emas bu. Zanjirni boshidan oxirini ochiqku, bir bilaman. Bu normal keksan-ku bu mana. Buni to'g'ri chiziqqa yozing mana CH3, keyin nima? CH2, keyin yuqori CH2ga, yana CH2ga, CH2ga, CH3ga. Ko'rdingmi? Demak, bu nima bo'ladi? Normal keksan bo'ladi. Endi bugun mana ertalab gruppaga ham yozib berdim, odamchaga o'xshab qoldi mana qarang. Bu qaysi modda deyish mumkin? Dumaloq chiqsa, bo'sh chiqadi. Demak, sizlar buni hozir ana shu qoidaga qarab nima qilingchi? Bu yerda qo'yib chiqaychi nima bo'ladi? Demak, har kim o'zi mana shu tuzilishni beradi, masalan, bu moddani nomlang deydi. Qalqaro nomini to'ping deydi. Va yuqorida aytganimdek, o'sha ochiq qo'llariga uglerod berib chiqing. Va mana bu yerda uglerod bor. 2 3. Endi qarang. Bu siklin emas bu. Yopiq zanjir emas bu. Endi qarang, vodoroddan qo'yib chiqamiz. Bu bitta qo'l bergan-ku. CH3 bo'ladi bu nima? CH3. Bu 3 ta qo'l bergan uchun bitta CH. Bu CH3. Bu nima? CH3. Bu 4 ta qo'l bergan. Vodorod bermaymiz, bu CH3. Ana shunday qilganda ancha bilinib qoldi, qarang. Endi CH ni yozaman. CH tagidan kelamiz. Bu 2 ta qo'l CH3 bo'lgandan keyin qanaqa yozardik? Masallarda ham bittasini to'g'ri, bittasini pastga radikal qildik. CH nima bo'lgan? Yuqorida C-ga, uning 2 ta qo'lida nima bor? Metil bor. Uning 2 ta qo'lida metil bor va to'g'ri zanjirda metil bor. Mana bu nom nima bo'ladi? 2 2 3. Trimetil bo'ladi. Trimetil butan. Odamchaning formulasini toping deb savol bersa, misol uchun, javobi 2 2 3 trimetil butan bo'ladi. Shu narsa. Ana endi izomeriya haqida gapiradigan bo'lsa, buni yozib olishga vaqt beraman. İzomeriya sikloalkanlarda qaysidan boshlanadi desa, siklobutandan boshlanadi. Men siklobutanni, siklopentan izomerlarini yozib tushuntirib beraman va siklo deylik geksanni sizlarga o'zlariga yozib beraman. Endi pastdan yozing. İzomerlanish siklobutandan boshlanadi. Siklobutanni izomerlarini yozamiz. C4 H8ga javob beradigan C4 H8ga javob beradigan siklik to'yingan organik moddalar nechta desa, javobini qidiramiz buni endi. Demak, birinchi variantni to'rt burchak qilasiz. Birinchi izomer. To'rt tala qo'lga uglerod berasiz va
4 ga yetmagan valentligini nazarda tutasiz. Bu nima? Bu siklobutan. 4 burchak siklobutan. İkincisi. Endi 3 ta burchak beramiz u, bitta uyni tashqariga chiqaramiz. Metil qilib. Va bu qo'llari CH2 bo'ladi, CH2 bo'ladi, qarang. Endi mana bu CH2 bo'lish kerak edi-ku. Lekin ikkita vodorodni bitta qo'l metriga ketdimi? Mana hozir necha valent bo'ldi shu? 3 valent. 3 valent, demak bitta vodorod ushlash uchun. Buni nomi nima deyiladi? Metil. Mana. 3 burchakdan tashqarida qolgani qaysi edi-ku? Metil va 3 burchak nima deyiladi? Siklopropan deyiladi. Metil siklopropan. Nimaga bir metil siklopropan demadim o'rtoqlar, qarang. Shuni tushuntiraman sizga. Hali kengilar raqam ham qo'yiladi-da. Bir metil demaganimga sabab, metilni mana bu yoqqa tushursak, yangicha chiqmaydi deb o'ylaysiz mumkin-a? Yo'q. Chunki sikloalkanlarni da uzun zanjir aylanib chiqadi halqani va radikal ushlagan uglerod birinchi uglerod bo'ladi. Agar o'sha halqada radikal bitta bo'lsa. Masalan, hozir mana buni birinchi uglerod, buni 2003 desa bo'ladi yoki 1 bu 2003 desa bo'ladi va sikloalkanlarni raqamlash halqa bo'ylab aylanib chiqadi va halqani aylanishi soat strelkasiga to'g'ri teskari bo'lishi mumkin va bu qaysi biri bo'ladi desa vaziyatga qarash kerak. Masalan, mana bu birinchi uglerod, radikal saqlagan uglerod. Agar mana bu ham radikal saqlasa, ikkinchisi bu bo'ladi. Agar radikal buzolmagan bo'lsa, ikkinchisi bu yoqdan ketasiz. Ya'ni zichroq tomondan, zichlik baland joydan. Radikal qaysi tomondan aylanib chiqsa, keyingi radikal yaqin o'shanda ketasiz. Masalan, mana bunaqasiga ketsangiz agar radikal bunda bo'lsa, bunday ketishingiz to'g'ri. Agar radikal bunda bo'lib ikkinchisi, lekin bunday ketsangiz agar mana bu yoqqa metil qo'ysangiz, 1-2 dimetil siklopropan deyiladi-da bu. Lekin 1-3 deyilmaydi. Zichroq tomondan ketasiz. Bu soat strelkasiga to'g'ri teskari bo'lishi mumkin, ahamiyati yo'q. Halqani aylanib nomerlar ekansiz, demak, nima qilib? Siklobutanni ikkita izomeri bor o'zi. Siklobutanni o'zi va metil siklopropan. To'rt burchakdan bitta variant, uch burchak bo'lganda, uch burchak o'zi uchta uglerod zayib bo'ladi. Va bitta uglerod tashqariga chiqadi, metil bo'lib, boshqadan ikki burchak yo'q. Metilni qayerga qo'ysang ham baribir metil siklopropan bo'ldi, demak, siklobutanni ikkita izomeri bor bo'lishi mumkin. Endi 5 talikka o'tamiz. C5 H10ni tuzilishini qarang. Avval birinchi variant kelsin, 5 burchak kallangizga. Buni nomi birinchi izomer siklopentan. Siklopentan. 5 burchakdan boshqa chiqmaydi-ku. Endi 4 burchak, ikkinchi variant. 4 ta burchak berasiz, siklobutanni qolipi bittasini tashqariga bering. Mana. Bu nomi nima bo'ladi? Metil siklobutan. Endi metilni joyini alishtirganda farqi qaysi uglerodga bermak u birinchisi bo'ladi metil siklobutan. Demak, 4 burchak qildik, undan bitta metil berdik, boshqa variant yo'q. 2 ta metil bera olmaysiz, sababi 5 ta uglerodlik bu. 4 burchak qilgan 2 ta metil bermanglar, osti bo'lib ketadi. U siklodagi heksan izomerlar bo'lib ketadi. Endi 3-chi variant nima bo'lishi mumkin qarang. 3 burchak chizamiz. 3 burchagimiz 3 tasi ketsa, bunda nechta uglerod bor? 5 tami? 2 ta tashqarida qoldi. 2 ta uglerodli, 2 ta uglerod tashqarida qolishi kerak. Yo, u 2 ta metil bo'ladi. Yo, bitta metil bo'ladi. Metil kichkina variantdan boshlaymiz. Agar o'sha nimaga birinchi uglerodga, 3 burchakdagi birinchi uglerodga deylik, 2 ta metilni bersak, buni nomi nima bo'ladi? 1-1 deyiladi. Dimetil. Mana boshqa yozaman. Siklopropan. Nimaga 1-1? Bu birinchi uglerod. Bu ikkinchi, bu uchinchi. Farqi yo'q, bu 2-3 bo'lsa ham, masalan, bu yoqda radikal yo'q-ku. Demak, birinchi uglerod 2 marta metil ushlaganmi? 1 metil, 1 metil demaysizda, 1-1 dimetil, 3 burchagi nima deyiladi? Siklopropan. Endi yana 4-chi variant, yana 3 burchak chizarkanmizda, endi metilni bittasini bunga, bittasini bunga beramiz. Va buni nomi nima bo'ladi, qarang. 1-2 bo'ladi, dimetil siklopropan bo'ladi. 1-2 dimetil siklopropan. Bir uch ham chiqadimi degan savol? Yo'q, bir yoqqa. Demak, metilni bu yoqqa bersangiz, xayolan, bunday ketib qoladi, 1-2 bo'lib qoladi. Demak, uch burchakka metilni bitta uglerodga ikkalasini ham berdik, 2 ga berdik, varam chiqdi. Endi 3 ga berib bo'lmas ekan, endi etilni berish kerak. Va 5-chi izomeri uch burchak chizamizda bitta etil beramiz. Va buni nomi etil bo'ladi. Siklopropan bo'ladi. Endi aytishimiz mumkin, alkanlarda bor edi-ku, ikkinchi uglerodga etil qo'ysak zanjir boshiga chiqib oladi. Zanjirni bu siklik tuzilish. Bunga etilni farqi yo'q, bersangiz bo'ladi bemalol. Etil siklopropan. Demak, metillarni varianti tugadi, etilni berdik, buni qayerga qo'ysak ham o'sha gap bo'ladi. Endi ikki burchagi yo'q, demak variant tugadi. Demak, aytishimiz mumkinki, C5H10 siklopentanning izomerlari siklik tuzilishli to'yingan uglerodlar, demak 5 ta ekan. Ko'z bilan ko'rib. Hozir